Dasturimiz davom etadi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan 2020-yil 14-aprelda o'tkazilgan videoselektor yig'ilishi davomida berilgan topshiriqlar ijrosi doirasida mamlakatimizning barcha hududlari, xususan Surxondaryo viloyatida ham koronavirus pandemiyasi vaqtida iqtisodiyot, sanoat, oziq-ovqat, qishloq xo'jaligi sohasidagi yuk va transport harakatlarini tashkillashtirish va monitoring qilish tezkor shtabi faoliyati yo'lga qo'yildi. Tunov kun ishlashi belgilangan mazkur ishchi guruh faoliyati va vazifalari xususida navbatdagi lavhamizda batafsil so'z yuritiladi. Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasida tashkil etilgan shtabda huquq-tartibot idoralari vakillaridan tashqari investitsiya, iqtisodiyot, qurilish, qishloq xo'jaligi sohalariga daxldor mutasaddilar ham jalb etilgan. Maqsad esa pandemiya sharoitida import-eksport tovarlarining o'z manzillariga tezda va xavfsiz yetib borishini ta'minlashdan iborat. Shtabda o'rnatilgan 76-221-32-21 telefon raqami orqali murojaat qilgan tadbirkorlik subyektlariga amaliy yordam yoki huquqiy maslahatlar berilmoqda. Allah selamun aleyküm. Kalsiyatı tezgah şahı işler. Siz demek ki şu hocalığı mahsulatını Surxondaryo viloyatidan alıp Toshkent şahırı varıp satmıştınız. Doğru mu? Yük transport vasıtası. Demek sizge, siz hazır yük transport vasıtası sizge şu kışı hocalığı mahsulatları bir monar yükle bağlayın. Coğlaştırıp olasınız. Belirlenge muğdarda, tertipte. Siz bağırıp şu hiçkanaka çekilin yok. Yani kışı hocalığı mahsulatları bu içe bir monar siz hareketlerini keçiyiz mümkün. Fakat yine şu transport vositasiga tegishli hujjatlar va yukka tegishli bo'lgan hujjatlarni rasmiylashtirib olasiz va vaqtinchalik tashkil qilingan karantin postlarimizda yashil yo'laklar tashkil etilgan. O'sha yashil yo'laklar orqali hech qanaqa to'siqsiz o'tib ketishingiz mumkin. O'sha faqatgina o'sha darband muntazam YPX maskanlaridan o'tib ketayotganingizda bizda o'sha mas'ul xodimlarimiz tomonidan belgilangan tartibda ro'yxatga o'tkaziladi, ro'yxatdan o'tkazilib, sizga yana qo'shimcha yo'riqnoma beriladi. Hech qanaqa to'siqsiz Toshkent shahriga yetib olishingiz mumkin. Agar da biron bir muammo tug'iladigan bo'lsa, sutkaning istalgan vaqtida ushbu telefon raqami ishlab turadi. Telefon qilib, xohlagan o'sha muammoingizga yechim topishingiz mumkin bo'ladi. Shtabning 24 soatlik uzluksiz faoliyati karantin qoidalariga qat'iy amal qilingan holda tashkil etilgan. Bu yerda dezinfeksiya qoidalari talablariga rioya etilgan holda ish olib borilyapti. Ishchi guruh vakillarining ovqatlanish, dam olish sharoitlari ham binoning ichida tashkillashtirilgan. Achironlikka munosib mehnat sharoitlari xodimlarning ish faoliyati samaradorligida namoyon bo'lmoqda. Eksportga yo'naltirilgan qishloq xo'jaligi mahsulotlari belgilangan tartibda bojxona organlari va ichki ishlar boshqarmasining yo'l patrul xizmati xodimlari bilan hamkorlikda kuzatuvga olinib, yo'nalishi bo'yicha qo'shni viloyat kuzatuv guruhiga yoki manzil chegara postiga qadar yetkazilmoqda. Ma'lumot o'rnida viloyatdan chiqarilayotgan yuklarning 68% yashil va sariq yo'laklarga taqsimlanishi natijasida tovar moddiy boyliklarning manziliga yetib borish vaqti keskin qisqardi. E'tiborli jihati endilikda nafaqat yuk transport vositalari kuzatuv orqali o'z manzillariga yetkaziladi, balki yangi avtomashina xarid qilgan fuqarolarimizga ham ana shunday yordam ko'rsatilmoqda. Mana bugun men Termiz avtotexnik xizmat salonidan Damas mashinasini oldim. Xursandman. Endi nomer olish uchun gay xodimlari tomonga yuzlanmoqchi edim. Qarasam hamma xizmatlar shu yerda ekan. Mana hammasiga rahmat. Mashina nomerlarini ham oldik. Xudo xolasa tashqariga chiqib endi uyga ketamiz desak, mana ezgulik yo'l patrul xizmati bizni kuzatib uyimizgacha olib borib qo'yar ekan. Biz xursandmiz. Bugunga qadar 53 ta avtomashinaga davlat raqamlari belgisi shu joyda berilgan bo'lsa, viloyatning Denov tumanidagi Surxon savdo mas'uliyati cheklangan jamiyatida esa xuddi shunday nuqta tashkil etilgan. U yerda ham davlat raqam belgilari fuqarolarga shu joyning o'zida taqdim etilib, uylariga kuzatuv avtomashinalari orqali kuzatib qo'yilmoqda. Ta'kidlash joizki, ayni karantin davrida ham inson manfaatlarini ta'minlashga yo'naltirilgan ezgu harakatlar, duch kelinish kutilayotgan moliyaviy qiyinchiliklarning oldini olish va pandemiya tugagandan so'ng iqtisodiyotimizni tezroq tiklab olishimizga muhim ahamiyat kasb etadi.